2026-yil hammamizga xayrli va barakatli bo'lsin deb man sizlarga yaxshi narxda yangi uyni chiroyli обзор qilib beraman. Faqat siz kanalga подписаться bosasiz. Kelishdikmi? Bosdingizmi? Unda boshladik. Qarang, uyimizning yer maydoni 202 sotix, 4 ta xona, oshxona va tegi podvali bor ekan. Yangi remont, hech kim yashamagan. Hovlimizga bemalol bitta, ikkita mashinaga joyimiz bor. Yashil kichkina bo'lsa ham hudud joy tashlab ketilgan va санузел, tapchanga joyimiz bor ekan. Xo'p, manzilimiz Sergeli, Yangi Hayot, Chortoq mahallasi. Narxi shu chiroyli uyimizdan 89 500 dollar. Sizlarga kelishtirib beramiz. Ishlarni ko'rib chiqamiz ham, qani ketdik. Podvalga tushishimiz, uy kirishingiz bilan yorqin rangda обой lar ishlatilgan, sifatli eshiklar qo'yilgan. Bu yerda mehmonxonamiz, ko'rasizlar kattaligini. Bu yerda oshxonamiz. Bu yerda umumiy санузел. Yotoqxonamiz. Bolalar yotoqxonasi, orqa hovliga chiqishi. Bu yoqda oxirgi xonamiz, kattalar yotoqxonasi. Hamma xonamizda теплый polda ishlaydi va radiator bor ekan. Videomiz yoqsa, albatta yaqinlarga, tanishlarga yuborib qo'yamiz. E'tibor uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.